130 mingga shunaqa oyoq kiyim ko'rganmisizlar, ложка li. Har xil tovarlarimiz keldi mana. Bu ham bunaqasi стойка li. Narxlari jicha qimmat. 155 ming qilib beramiz. Ko'k ranglari ham bor mana. Narxlari 140 ming qilib beraveramiz. Ложка li sel ranglari ham bor mana. Narxlari 130 ming so'm. Bu yoqda ham tovarlarimiz bor. Har xil turlari bor. Shundan bitta qoldi. Narxi atigi 80 ming qilib beramiz. 80 ming. Ha. Mana shu uchov болото miz qoldi. Narxi 80 ming so'm mana. 80 ming. Xo'p, bu yoqda tovarlarimiz keldi. Anklot model narxlari 120 ming so'm, 44. Yoshi katta insonlarga ham oyoq kiyimlarimiz keldi mana. Narxlari 80 ming so'mdan, 44. Har xil modelimiz bor. Xohlasangiz ложка lida 44 bor. Narxi 130 ming so'm. Uni ko'k rangi ham bor. Bu yoqda детский larimiz ko'p juda. 80 ming so'mdan mana. Shundan bitta uchtami, to'rttami qoldi. Narxi 150 ming so'mdan. Adashib qolmaysizlar. Jamiyat bozorida bu kirish, asosiy kirish, chap qo'lda o't bozori bor. Детский shapkani to'g'risida mana. Kelaverasizlar.